Salom hammaga, sizlar bilan Senior Gaming kanali, ya'ni Senior PUBG kanali. Xullas, bu galgi videoda ko'rib turganlaringizdek, shoot kelgan, masxara 416 kelgan. Shuni hozir open case qilamiz. Nechasiga desanglar? 69 esiga. What? Bu yoqda bonus ham bor. Oltini xulosa chiqarmanglar, 63 bonus. 63 bonus bor bu yoqda. Так. Shu yerda keysini birinchi ochamizmi yo oxirida ochamiz birinchi? Mana ultimatelarni ochaveraylik. Yo'q, 30 ekan bu yoqda. Kuponi bormi? Обмен ga, обмен награда ga 40 43 ekan. Yo'q, 13ligi. Haftalik bu yoqda. Nima ochamiz unda? Honor tugadimi? Honor tugabdi, mana ochamiz unda. Barcha 13 ga ochiladigan ruletkalarni ochib chiqamiz. Let's go. Kalash ber. UAZ ham bo'ladi. Masanga. Давай, man bu ham. Okay. I like it cut, G. Yana parashyut berganda ham mayli edi. Xo'sh. Oh, o'tib ketdi. I like it cut, G. Mana zo'r bo'lardi. Ну, mayli. Hech qisi yo'q. Давай. Сковородка ham o'tib ketdi. Ну, hozircha hech nima bermayapti lekin. Lekin umidim bor berishiga. Let's go. Давай. Yo'q. Давай, dachani ber. Нет. Оружие ber hech bo'lmasa. O'tib ketdi. Hech nima bermayapti. Oxirgi shansimiz qoldi. Yana biza shoot. Ana. Demak, oxirgi shansimiz shootda qoldi. M416 bor ekan, oddiy legendarka. Fu, buni yashigida Mira, nimaga Mirada qo'shishmagan? Nimaga Mirada yo'q bu yerda? Joker X, nima, bilan Joker bo'lib ketdi. Joker shoot bilan nimaga nima yo'q? Shoot kiyimi bu Jokerniki bu. Beradigan ketdik, давай. Let's go. 12 usiga. Ha, bundan keyin har bitta shunaqa shoot keysini har kun 12 usiga ochamiz. Oh! 10 серебро. Demak, bizda tugadimi narsalar? Nima qoldi yana ochadigan? Gripimiz yashigi bormi? U 137 ochamiz, bir marta ochamiz, ketdi. Mana shu yerdan agar сковородка bersa, 63 panasligi pada ketdi. Voy. Yo'q, bermadi. 63 dan qurib qoldinglar. Nima bor yana ochiladigan? Hammasini ochib bo'ldi. A few moments later. Bu video 10 ming просмотр va kommentariya ham albatta 100 ta kommentariyadan o'tgandan keyin man shu videoni kommentariyasidan ikkita g'olibni aniqlab olib, ikkita g'olibga 30 yuzidan tashlab beraman. Bu random bo'ladi, o'sha saytdan bu videoni yuklab, 100 tadan oshiq bo'lishi kerak, но 100 ta bo'lsa ham bo'ladi. Qancha vaqt ketishini ahamiyati yo'q. Ну, ikkita, uchta akkauntdan yozsanglar ham bo'ladi, imkoniyat bo'ladi yana. Ну, bitta akkauntdan 5-6 marta yozib tashlasanglar, u nimasi borda YouTube'da misol uchun sizlar 10 ta 15 ta komment yozsanglar ham menga faqat 3 tasi, 4 tasi yetib keladi. Bo'ldi, unaqasi chiqib keladi menda. Shuning uchun iloji bo'lsa, ikkita yoki 3 ta kanaldan, akkauntdan bosinglarda o'sha komment yozib obuna bo'lib qo'yinglar albatta. Va xullas yana o'sha o'yinimiz. Siz qaysi raqamni taxmin qildingiz? Siz o'ylagan raqam tushdimi? Agar o'ylagan raqam tushgan bo'lsa, albatta obuna bo'lib qo'ying. Давай. 2 marta qilamiz. Birinchisi. Menimcha 4. 0. Va aniq bilaman, 0 deb o'ylamagansiz. Keyingisi давай. 0 deb o'ylagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'ying. Ma 8. 8 ham uncha odam o'ylamaydi-da, ko'p. Нет. Birgisi. Boshqa ochmayman. 4. Ha, zo'rg'a topdim desa ham bo'ladi. Na, demak, Videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, bu men uchun katta motivatsiya. Kommentga yozib qoldiringlar, men videongizni oxirigacha ko'rdim desanglar, albatta sizga ham bitta priz bor albatta. Hammaga xayr, sizlar bilan Senior Gaming, ya'ni Senior PUBG bo'ldi.